Assalomu alaykum hammaga. Xo'p, bugun openai tomonidan yaratilgan sun'iy intellektni API orqali ya'ni kompyuterimizga o'rnatamiz. Ya'ni kod tarzida ishga tushirishga harakat qilamiz. Xo'p, buning uchun birinchi o'rinda, ya'ni birinchi qiladigan qadamimiz ya'ni Windowsni o'zini terminaliga kirib olamiz. Ya'ni mana yerda Windows R bossalaring chiqadi, ya'ni chekka kirib openai'ni kutubxonasini yuklab olamiz birinchi o'rinda. Hop, pip install openai. Ana menda o'rnatilganda, ana shunday qilib o'rnatib olasizlar. Keyingi qadamimiz boshlaymiz endi kod yozishni. Hop, import qilamiz. Openai'ni kutubxonasini va endi bu yerga nima qilamiz? Nima qilishlarimizni men kommentariy sifatida yozib ketaman. Open API'sini yuklaymiz. Ya'ni bu yerga, ya'ni openai'dan ya'ni ChatGPTdan olingan API'ni bu yerga joylashimiz kerak bo'ladi. Kalitni o'rnatamiz va openai nuqta APK deymizda teng qilib yerga bo'sh qoldirib qo'yaman. Bu yerda o'zlaring ya'ni API'ni olib sizlarning qo'yishlaringga to'g'ri keladi. Xo'p, endi foydalanayotgan modelni aniqlaymiz va engine degan o'zgaruvchi ochib buni tenglab qo'yamiz. Ya'ni biz openai'ni modelini aniqlab olamiz. Ya'ni modeli bo'ladi har bir nimani, ya'ni o'sha mashinani. Text, ya'ni kutubxonani nimasi modeli DaVinci 002 modeli bu. Xo'p, endi qiladigan ishimiz suhbatlashish funksiyasini yozamiz. Hop, endi men hozir funksiyasini ya'ni tuzib olaman. Def degan ya'ni funksiyani ochamiz. Ya'ni chat which GPT degan funksiya ochaman va ichiga prompt degan funksiyani, ya'ni parametr, ya'ni o'sha o'zgaruvchini kiritaman va biz hozir bu yerga nima qilishimizni yozaman. API orqali suhbatlashamiz. Ya'ni suhbatlashishni parametri deb qo'ysam bo'laveradi. Parametri. Xo'p, endi bu yerga response orqali openai'ni ya'ni completion qilamiz. Ya'ni o'sha parametrlarni kirgizib olish uchun yozyapman hozir bu funksiyani. Great. Endi ichiga biz parametrlarni kirgizamiz birinchi o'rinda. Hop, engine teng bo'lganda engine'ga ya'ni o'sha kirgizish kerak. Bu yerda virgul qilamiz va prompt o'zgaruvchilarni ya'ni o'ziga qiymatlab olyapman hozir. O'ziga ya'ni bog'lab olyapman. Hop, max tokens qilaman. Ya'ni bu javob kelayotganda qancha qiymatda kelsin, ya'ni so'zlar soni qanchalik qiymatga ega bo'lsin deyapman. Men 60 qilaman. 60 ning o'rtachasi, yana ham pasaytirsam ham bo'ladi. Ya'ni qisqa javob beradi bunga.
Xo'p, endi N1 orqali va stop qani to'xtatish uchun biz nima o'rnatamiz? Ya'ni bu off qilib to'xtatamiz buni. To'xtatish belgisini qo'yamizda, ya'ni. Xo'p, endi muloqotimizdagi temperature ya'ni temperaturamiz 0.7 bo'ladi. Ya'ni 0.7 yorqinlikda. Javoblar shunaqangi yorqinlikda keladi. Endi hammasini yozib oldik. Mana bizga o'sha API orqali suhbatlashishni, ya'ni parametrni kirgizib oldim. Yana internetdan o'rganib turib, boshqacha nimalarni parametrlar o'rnatsam bo'ladi. Men boshlang'ich tarzda ko'rsatyapman. Hop, endi javob olishni, ya'ni biz savol berdik, endi javobni olishni o'zimizda ko'ramiz. Xo'sh. Javob olish. Endi qaranglar, message degan o'zgaruvchi ochib, buni response qilaman va choice o'sha ya'ni biz yozib olishimiz turgan, ya'ni o'sha list kelib tushadi, ya'ni list o'sha 0 holatda bo'ladi va text sifatida keladi bizga. Xo'p, endi return sifatida qaytaradi messageni strip turdi, ya'ni strip funksiyasi orqali stripladi. Endi biz mana kelishini ham to'g'rilab oldik javob olishda. Endi biz foydalanuvchidan, ya'ni keladigan o'sha unga borib keladigan savollarni endi kodini tuzamiz endi. Xo'p. Xo'sh, foydalanuvchidan keladigan savollar. Xo'sh, while orqali true bo'ladi bu yerda. True. Endi ichkariga kiramiz. Promptga biz input qilamiz, ya'ni bizning savollarimiz yoki ketadi, ya'ni bizning savolimizni siz qilib qo'yamiz. Xo'sh. Endi suhbatlashishni funksiyasini chaqirib javobni olish funksiyasini chaqirib olamiz va response o'sha hali endi ochganimiz response-ni ChatGPT funksiyasi va prompt o'zgaruvchimizga qo'yilganini biz o'zimizga chaqirib olamiz. Xo'p, endi ChatGPTdan kelgan javobni o'zimizda ko'ramiz. Xo'p, GPT javobini chiqarib olamiz. Xo'p, endi print qilaman. Bu yerdan AI va plus response o'sha kelgan o'sha javobimizni. Endi qaranglar, mana men yozib bo'ldim kodlar. Xo'p, endi men bu kodni run qilaman, ya'ni javobni ko'ramiz.
Xo'p, mana endi siz deyapti. Ya'ni biz hozir savol yo'llashimiz kerak. Ya'ni bu dasturimizni hozir bitta tarafi bor. Ya'ni bu faqat ingliz tilida savollarni qabul qiladi. Boshqa tillar, masalan, rus tilida qabul qilishi mumkin. Rus tilida yozib ko'rdim. Bunga ingliz tilida yozib ko'rdim, lekin o'zbekchada javob qaytarmadi. Xo'p, ingliz tilida biron bir savol beramiz. Ya'ni ismi haqida so'raymiz. Ismini what is your name? Xo'p. Qayerdadir xato bor deyapti. Ya'ni biz responsda xato qilib ketibmiz. Response attribute Xo'p, xatolik qilib ketibman. Choice deyapti. Xo'p, men bu yerda xato qilib ketibman, ya'ni s qolib ketibdi. Hozir choy bo'lar ekan. Xo'p, endi zapust qilamiz. Tipga ko'tarib olamiz va savol beramiz. Oddiy savollardan. What is your name? Xo'p, my name is shu ekan ismi. Endi mana boshqa narsalarda harakat ko'ramiz. Ya'ni Python create a project deyapti. Assign you want to create project, serial money was. Mana shunaqa qilib savollariga javob olsalaring bo'ladi. Bu ham qaysidir ma'noda savolga javob beryapti. Lekin ChatGPT dag'angi emas, lekin chidasa bo'ladi. Va bunda ham o'zlaringga qiziqarli bo'lgan savollaringga javob olishlaring mumkin. Keyingi, ya'ni amaliyotlarimizda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.